Assalomu alaykum, Instagram kuzatuvchilarimiz. Mana navbatdagi ikki etajli divanlarimiz bitib qoldi. Mana заказка qildik. Sen ish yo'q beradi. Mana ko'raverasizlar, sifati, yog'ochlari разборный bo'ldi, полный taxlanadi. Ikkinchi etaj, uchinchi etajga chiqib ketaveradilar. Mana, xudo xohlasa, sifatlari, laklari. Kimga bunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, qilib beraveradi. Mana laklari, mana sifatlari, xudo xohlasa, o'ta go'zal chiqdi, mo'tadil. Mana yaltiroq ishlari, mana. Yaxshi cho'pman. Xudo xohlasa, birinchi marta qilishimiz bo'ldi. Bag'i undan ham o'ta go'zal, sifatli chiqadi. Mana tagilari oltita рейка bo'ldi, вообще класс chiqdi. Ya bu bo'lmaydi deydi. Manaqasiga man ertaga ana ishda ham bo'lasan. Xudo xohlasa, бесцветный lakli bo'ldi, 2 metrga 85lik bo'ldi. Mana oqidan kerak bo'lsa, mana oq divanimiz ham bor, yakkalik. Xudo xohlasa, ikki etajlikni ham oq qilib beraveramiz. Sifatlari, mana, xudo xohlasa, mana o'ta go'zal chiqdi, yaltirab. Kimga kerak bo'lsa, pastda nomerda qoldiramiz, aloqa chiqaverasizlar. Garantiyasi 1 yil.